Bugun men juda muhim mavzuni tushuntiraman. 16 avgustdan boshlab odamlarning kundalik hayotiga ta'sir qilishi mumkin bo'lgan keskin o'zgarishlar haqida gaplashamiz. Bu gap faqat tadbirkorlar, haydovchilar yoki nafaqa oluvchilarga emas. Har bir oddiy fuqaroga tegishli. Bank kartasi ishlatadigan, kommunal to'lov qiladigan, kredit olgan, qarindoshiga pul o'tkazadigan, davlat xizmatidan foydalanadigan har bir kishi tayyor turishi kerak. Men sizga vahima qilish uchun emas, tayyor bo'lishingiz uchun tushuntiryapman. Chunki ko'pchilik muammo chiqqandan keyin yuguradi. Karta blok bo'ladi, jarima keladi, to'lov o'tmaydi, hujjat yetishmaydi, keyin nega oldim bilmabman deydi. Shuning uchun hozirroq kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing va oxirigacha ko'ring. Men hammasini oddiy tilda hayotiy misollar bilan tushuntirib beraman. Oldin ko'p narsalar odat bo'yicha yurardi. Odamlar bank kartasidan pul o'tkazardi. Kommunal to'lovni oxirgi kuni qilardi. Kredit to'lovini kechiktirib qo'yardi. Davlat xizmatiga borganda hujjat yetishmasa, keyin olib kelaman deb o'ylardi. Ko'p holatda tizim sekin ishlagani uchun odamga darrov ta'sir qilmasdi. Masalan, qarzdorlik bor bo'lsa ham ba'zan bir necha oy hech kim eslatmasdi. Kommunal to'lovda farq chiqsa ham odam buni keyinroq bilardi. Karta operatsiyalarida shubhali harakat bo'lsa ham ayrimlar mayli o'tib ketadi deb yurardi. Endi esa eng katta o'zgarish shunda. Ma'lumotlar ko'proq elektron bazalarda bog'lanmoqda, tekshiruvlar tezlashmoqda, bank, soliq, kommunal, ijro va davlat xizmatlari bo'yicha axborot almashinuvi avvalgidan faolroq bo'lib bormoqda. Bu nimani anglatadi? Endi kichkina e'tiborsizlik ham tez ko'rinadi. Qarzdorlik bo'lsa xizmat cheklanishi mumkin. Noto'g'ri ma'lumot bo'lsa ariza qaytishi mumkin. Kartadagi g'alati pul aylanishi bo'lsa bank qo'shimcha savol berishi yoki operatsiyani vaqtincha to'xtatishi mumkin. Bu yerda asosiy masala shuki, odamlar o'z ma'lumotlarini, to'lovlarini va hujjatlarini tartibga keltirib qo'yishi kerak. Men buni qo'rqitish uchun aytmayapman. Aksincha, kim tayyor bo'lsa, unga bu o'zgarishlar zarar qilmaydi. Kim mening ishim yo'q deb yuraversa, aynan o'sha odam keyin eng ko'p qiynaladi. Asosiy qism 1. Nimalarni bilish kerak, kim xavotir olishi kerak, kim xavotir olmasligi kerak. Birinchi navbatda bank kartalari va pul o'tkazmalari haqida gaplashamiz. Hozir deyarli hammaning kartasi bor. Kimdir oylik oladi, kimdir nafaqa oladi, kimdir farzandiga pul yuboradi, kimdir onlayn savdo qiladi. Oddiy holatda, masalan, siz oyiga 2-3 marta qarindoshingizga 200 ming yoki 500 ming so'm yuborsangiz, buning xavfli joyi yo'q. Lekin agar bir odamning kartasiga har kuni irim uyta turli odamdan pul tushsa, keyin shu pul darrov boshqa kartalarga tarqalsa, bank buni shubhali deb ko'rishi mumkin. Misol keltiraman. Deylik, bir yigit tanishining iltimosi bilan kartanga pul tushsin, keyin menga chiqarib berasan deb rozi bo'ldi. Bir haftada uning kartasiga 15 million so'm tushdi. Keyin u boshqa odamga o'tkazdi. Yigitning o'zi bu pulni ishlamagan, nima uchun tushganini aniq bilmaydi. Keyin bank savol bersa, u tushuntirib bera olmaydi. Mana shunday holatlarda karta vaqtincha cheklanishi, operatsiya tekshirilishi yoki odamdan pul manbasi haqida izoh so'ralishi mumkin. Shuning uchun men har doim aytaman, begona pulga vositachi bo'lmang, kartangizni hech kimga bermang. Karta raqamingizni ishlatishga ruxsat bermang. Ikkinchi muhim yo'nalish kredit va qarzdorliklar. Oldin odamlar 1-2 kun kechiksa hech narsa bo'lmaydi deb o'ylardi. Endi esa kechikishlar kredit tarixiga tezroq ta'sir qiladi. Masalan, sizning oyiga 20 million so'm kredit to'lovingiz bor. Siz uni 5 kun kechiktirdingiz. Balki bank darrov katta chora ko'rmas, lekin bu ma'lumot tizimda aks etishi mumkin. Keyingi safar kredit olmoqchi bo'lsangiz, bank sizga yuqori foiz taklif qilishi yoki umuman rad etishi mumkin. Chunki bank uchun odam vaqtida to'laydimi yoki yo'qmi degan savol juda muhim. Kim xavotir olishi kerak? Kreditni muntazam kechiktiradiganlar, aliment yoki jarima qarzi borlar, kommunal to'lovni yig'ib qo'yadiganlar, bir necha joyda qarz olganlar. Masalan, bir oilada elektrdan 300 ming so'm, gazdan 500 ming so'm, kreditdan 2 million so'm, jarimadan 20 million so'm qarz bo'lsa, alohida qaraganda mayda tuyuladi. Lekin hammasi qo'shilganda 3 million 800 ming so'm bo'ladi. Eng yomoni, bu qarzlar turli tizimlarda ko'rinib, xizmat olishda muammo tug'dirishi mumkin. Kim xavotir olmasligi kerak? To'lovlarni vaqtida qiladigan, kartasidan faqat o'z ehtiyoji uchun foydalanadigan, hujjatlari to'g'ri, qarzdorligi yo'q yoki qarzni reja asosida to'layotgan odam xavotir qilmasligi kerak. Bunday odamga o'zgarishlar aksincha qulaylik beradi.
Chunki elektron tizimlar orqali navbat kamayadi, ma'lumot tez chiqadi, xizmatlar tezlashadi. Uchinchi masala davlat xizmatlari va hujjatlar. Ko'pchilik faqat kerak bo'lganda hujjatini qidiradi. Masalan, bola bog'chaga borishi kerak bo'lsa, yashash manzili, tug'ilganlik guvohnomasi, ota-onaning pasport ma'lumotlari kerak bo'ladi. Uy-joy oldi-sottisida kadastr. Qarzdorlik yo'qligi, ro'yxat ma'lumotlari kerak bo'ladi. Pensiya yoki nafaqa masalasida mehnat staji, ish joyi, bank rekvizitlari muhim. Agar shu ma'lumotlardan bittasida xato bo'lsa, ariza ortga qaytadi. Hayotiy misol. Bir ayol nafaqa rasmiylashtirmoqchi bo'ldi. Uning familiyasi pasportda bir xil, eski hujjatda esa bitta harf boshqacha yozilgan. Oldin buni hech kim sezmagan, lekin elektron tizim solishtirganda mos kelmadi. Natijada ayol qo'shimcha tasdiq hujjati olib kelishga majbur bo'ldi. Agar u buni oldindan tekshirtirib qo'yganda, bir kunlik ish bir necha haftaga cho'zilmasdi. 4-masala kommunal xizmatlar, elektr, gaz, suv, chiqindi to'lovi bo'yicha hisob-kitoblar ham tobora aniqroq nazorat qilinmoqda. Hisoblagich ko'rsatkichini vaqtida topshirmaslik, eski qarzni unutib qo'yish, boshqa odam nomidagi uyda yashab to'lovni aralashtirib yuborish keyin muammo bo'lishi mumkin. Masalan, ijarada yashayotgan odam elektr pulini to'laydi, lekin shartnoma uy egasi nomida. Bir kuni qarzdorlik chiqadi. Ijarachi men to'laganman deydi. Uy egasi menga xabar kelmadi deydi. Agar to'lov kvitantsiyasi saqlanmagan bo'lsa, haqiqatni isbotlash qiyinlashadi. Shuning uchun har bir to'lovning chekini telefonda saqlang, ilovadan skrinshot qiling. To'lov sanasini yozib boring. Endi eng muhim nozik tomonlarga o'tamiz. Birinchi tuzoq, hamma narsa avtomatik bo'ladi deb o'ylash. Tizimlar raqamlashtirilmoqda. Lekin bu degani siz hech narsa qilmasangiz ham hammasi o'zi tuzalib ketadi degani emas. Agar sizning telefon raqamingiz bankda eski bo'lsa, xabar sizga kelmasligi mumkin. Agar yashash manzilingiz o'zgargan bo'lsa, lekin ba'zida eski manzil turgan bo'lsa, muhim bildirishlar boshqa joyga ketishi mumkin. Agar kartangiz boshqa odam qo'lida bo'lsa, javobgarlik baribir karta egasiga kelishi mumkin. Ikkinchi tuzoq firibgarlar. Har safar yangi tartib, yangi to'lov, yangi tekshiruv haqida gap chiqsa, firibgarlar faollashadi. Ular telefon qilib, 16-avgustdan kartangiz blok bo'ladi. Hozir kodni ayting. Qarzdorligingiz bor, havolaga kiring, jarimani bekor qilib beramiz. Davlatdan pul tushadi, karta ma'lumotini yuboring deyishi mumkin. Men ekspert sifatida qat'iy aytaman. Hech qachon SMS kodni aytmang. Karta muddatini va CVV kodini bermang. Telegram orqali kelgan noma'lum havolaga kirmang. Bank xodimi hech qachon sizdan maxfiy kod so'ramaydi. 3-nozik jihat, qarzdorlikni to'laganingizdan keyin tizimda darrov yangilanmasligi mumkin. Masalan, siz jarimani bugun to'ladingiz. Ilovada pul yechildi, chek bor. Lekin boshqa tizimda qarzdorlik ertasi kuni yoki bir necha ish kunidan keyin yo'qolishi mumkin. Shu orada siz biror xizmatga murojaat qilsangiz, tizim hali eski qarzni ko'rsatishi ehtimoli bor. Bunday holatda jahl qilishdan foyda yo'q. Chekni ko'rsating, to'lov raqamini yozib oling, kerak bo'lsa, xizmat ko'rsatuvchi tashkilotga murojaat qiling. 4-jihat, hamma o'zgarishlar hammani bir xil urmaydi. Masalan, katta miqdorda pul aylantiradigan odam bilan oddiy oylik oladigan odamning holati bir xil emas. Onlayn savdo qiladigan ayol har kuni 20 ta mijozdan pul olsa, bank unga savol berishi tabiiy. Lekin oylik oladigan va oyiga 3-4 marta to'lov qiladigan odam bundan qo'rqmasligi kerak. Muhimi, faoliyatingiz qonuniy bo'lsin, pul manbasi tushunarli bo'lsin, kerak bo'lsa izoh bera oling. 5-jihat. Oilaviy kartalardan foydalanish. Ko'p oilalarda erning kartasini xotin ishlatadi, onaning kartasini farzand ishlatadi. Pensionerning kartasidan nabira pul yechadi. Hayotda bu odatiy holatdek ko'rinadi. Lekin huquqiy jihatdan karta egasi javobgar. Agar karta orqali shubhali to'lov qilinsa, savol karta egasiga beriladi. Shuning uchun yaqinlaringizga yordam bersangiz ham kartani to'liq berib yubormang. Kerak bo'lsa, alohida karta oching, limit qo'ying, SMS xabarini yo'qing. 6-jihat, hujjatdagi bitta kichik xato katta muammo keltirishi mumkin. Ism sharifda harf xatosi, tug'ilgan sanada farq, pasport seriyasi noto'g'ri kiritilgani, telefon raqam eski bo'lgani, bank hisob raqami noto'g'ri yozilgani sababli pul tushmay qolishi yoki ariza rad etilishi mumkin. Ayniqsa nafaqa, subsidiya, kredit, uy-joy, kadastr, meros, aliment, sug'urta masalalarida bu juda muhim. Endi eng kerakli kesim, siz bugundan boshlab nima qilishingiz kerak? Men buni aniq qadamlar bilan tushuntiraman. Birinchi qadam, shaxsiy hujjatlaringizni tekshiring. Pasport yoki ID karta, tug'ilganlik guvohnomasi,
nikoh guvohnomasi, farzandlar hujjatlari, kadastr hujjatlari, haydovchilik guvohnomasi bo'lsa, hammasini nusxasini telefonga rasmiy olib qo'ying. Rasm tiniq bo'lsin, barcha raqamlar ko'rinsin. Lekin bu rasmlarni begonalarga yubormang. Telefoningizda parol bo'lsin. Ikkinchi qadam, bank ma'lumotlaringizni tartibga keltiring. Bankingiz ilovasiga kiring. Telefon raqamingiz to'g'rimi? Kartalar sizga tegishlimi? Noma'lum karta yoki hisob yo'qmi? Tekshiring. SMS xabarnomani yo'qing. Agar ishlatmayotgan eski kartangiz bo'lsa, bankka murojaat qilib yoptiring. Begona odam nomiga karta ochib bermang. O'z kartangizni ijaraga bermang. Faqat bir marta pul o'tkazib ber degan takliflarga rozi bo'lmang. Uchinchi qadam, qarzdorliklarni tekshiring. Kredit, jarima, aliment, soliq, kommunal to'lovlar bo'yicha alohida ro'yxat tuzing. Qog'ozga yoki telefonga yozing. Kimga qancha qarz bor? Qachon to'lash kerak? Foiz yoki penya bormi? Masalan, elektr 1000, gaz 2 kredit 1.200.000, jarima 230.000. Shunda siz umumiy holatni ko'rasiz. Odamlar ko'pincha aynan umumiy summani bilmagani uchun muammoga tushadi. 4-qadam. Kommunal hisoblagichlarni tekshiring. Elektr, gaz, suv hisoblagichining ko'rsatkichini rasmga oling. To'lov ilovasidagi raqam bilan solishtiring. Agar farq bo'lsa, darhol xizmat ko'rsatuvchi tashkilotga murojaat qiling. Keyin ko'ramiz demang, chunki vaqt o'tgan sari farq kattalashadi. Agar siz ijarada yashasangiz, uy egasi bilan yozma kelishib oling. Qaysi to'lovni kim qiladi? Chek kimda saqlanadi? Qarzdorlik chiqsa kim javob beradi? 5-qadam. Davlat xizmatlari uchun tayyor papka qiling. Telefonda alohida papka oching yoki uyda oddiy fayl papka tuting. U yerga pasport nusxasi, stir yoki identifikatsiya raqamlari, bank rekvizitlari, kadastr, nikoh va farzandlar hujjatlari, diplom yoki mehnat daftarchasi nusxasi, to'lov cheklari joylansin. Davlat xizmatiga borganda eng ko'p vaqt hujjat qidirishga ketadi. Tayyor odam esa bir martada ishini bitiradi. 6-qadam. Rasmiy manbadan tekshirishni odat qiling. Telegramdagi har bir xabarni haqiqat deb qabul qilmang. Agar 16 avgustdan falon narsa majburiy bo'ldi degan xabar ko'rsangiz, avval rasmiy tashkilot sayti, davlat xizmatlari markazi, bankning rasmiy ilovasi yoki ishonch telefonidan tekshiring. Men doim shuni aytaman. Xabar qanchalik vahimali bo'lsa, uni tekshirish shunchalik muhim. 7-qadam. Agar muammo chiqsa, qanday murojaat qilishni biling. Bank kartangiz blok bo'lsa, birinchi navbatda bankning rasmiy kol markaziga qo'ng'iroq qiling yoki filialiga boring. O'zingiz bilan pasport yoki ID karta oling. Agar kommunal qarzdorlik noto'g'ri chiqsa, to'lov cheklari va hisoblagich rasmlarini olib boring. Agar jarima yoki ijro qarzi bo'yicha savol bo'lsa, qaror raqamini so'rang, qaysi asosda chiqarilganini aniqlang. Og'zaki gap bilan cheklanib qolmang, yozma ariza qoldiring. Arizada nimalar yoziladi? Juda oddiy. Men falonchi, pasport ma'lumotim shunday, telefon raqamim shunday. Mening hisobimda falon summa qarzdorlik ko'rsatilmoqda. Lekin men falon sanada to'lov qilganman. To'lov cheki ilova qilinadi. Holatni tekshirib, yozma javob berishingizni so'rayman. Mana shunday aniq yozing. Hissiyot, janjal, uzun shikoyat emas. Fakt kerak, sana, summa, chek, hisob, raqam. Telefon. 8-qadam. Oila a'zolaringizni ham ogohlantiring. Ayniqsa ota-onalar, pensionerlar telefon va ilovalardan yaxshi foydalanmaydiganlar firibgarlarga ko'proq ishonib qoladi. Ularga tushuntiring. Hech kimga kod aytmasin. Bank xodimi deb qo'ng'iroq qilganga ishonmasin. Pul yutdingiz degan xabarga kirmasin. Bolalarga ham ayting, ota-onaning kartasidan o'yin, obuna yoki noma'lum saytga to'lov qilmasin. Kichik beparvolik katta pul yo'qotishga olib keladi. 9-qadam. Daromad va xarajatni yozib boring. Bu oddiy ko'rinadi, lekin juda foydali. Oy boshida qancha oylik yoki daromad keldi? Qancha kredit, kommunal, oziq-ovqat, transport, maktab yoki bog'cha xarajatlari bor, yozing. Masalan, daromad 5 million so'm bo'lsa, kredit 2 million, kommunal 500 ming, oziq-ovqat 2 million, transport 400 ming, boshqa xarajat 700 ming. Shunda siz qayerda tejamkorlik qilishni, qaysi qarzni birinchi yopishni tushunasiz. 10-qadam. Muhim sanalarni eslatmaga qo'ying. Kredit to'lov 10 sana bo'lsa, telefoningizga 8 sanaga eslatma qo'ying. Kommunal to'lovni oy oxiriga qoldirmang. Hujjat muddat tugashidan oldin yangilang. ID karta. Haydovchilik guvohnomasi, sug'urta, ijara shartnomasi, kredit jadvali, hammasining muddati bor. Muddatni o'tkazib yuborgan odam keyin ortiqcha vaqt va pul sarflaydi. Xulosa shuki, 16 avgustdan boshlab eng muhim narsa tayyorgarlik. Kartangizni tartibga keltiring. Qarzdorliklarni tekshiring.
kommunal to'lov cheklariga e'tibor bering. Hujjatlaringizdagi xatolarni oldindan tuzating, firibgarlardan ehtiyot bo'ling, kim hammasini oldindan tekshirsa. O'zgarishlardan qo'rqmaydi. Kim e'tiborsiz yursa, kichkina masala ham katta muammoga aylanishi mumkin. Men sizga ekspert sifatida eng asosiy fikrni aytaman. Bugungi kunda tartib, hujjat va dalil juda muhim. To'lov qildingizmi? Chekni saqlang. Ariza berdingizmi? Raqamini yozib oling. Qo'ng'iroq keldimi? Rasmiy manbadan tekshiring. Kartangizga pul tushdimi? Manbasini biling. Shunda hech kim sizni alday olmaydi va hech qanday o'zgarish sizni kutilmaganda qiynab qo'ymaydi. Sizning fikringiz men uchun juda muhim. Kommentariyada yozing. Sizda karta, kredit, kommunal to'lov yoki hujjat bo'yicha muammo bo'lganmi? Qaysi savol sizni ko'proq xavotirga solyapti? Men keyingi videolarda aynan siz yozgan muammolarni alohida tushuntirib beraman. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga ham yuboring. Chunki bu ma'lumot har bir kishiga kerak.